Assalomu alaykum, assalomu alaykum, qadrli YouTube chorva ishqibozlari, Egamberdi uz kanali obunachilari. 2026-yil 2-iyun sanasiga Andijon shahri Xonxoldonbek Sho'za bozoriga kelganmiz, akalar. Video обзор imizni buqa narxlari bilan boshladik. Xudo xolasa, laykni bosib, akalar, поддержка qilib turasizlar. Mana buqani qaranglar, akalar. Bo'ylari 1.70 80. 90 ham boraveramiz, akalar, turdi qaranglar. Joning sog' bo'lsin. 66 million 400 mi? 866 million 800 mingga baraka bo'pti, akalar, mana. Turuvni qaranglar, havas qilganda uydan mana shunaqalardan 10 ta 10 ta bo'lsin kamida. Laykni bosib turinglar, keyin boshlaymiz. Mana. Davom etamiz. Voy, joning sog' bo'lgur. Turuvni qaranglar, akalar. Videolarda ko'raverib ko'z ko'rmagan nimalar deydi-yu. Omad. Ko'z ko'rib quloq eshitmagan. Voy, joning sog'. Uy, mana qaranglar, akalar. Joning sog' bo'lgur, turuvni qaranglar. Bunaqalar, akalar, bir marta chiqadi, bir marta. Mana. Bo'ylarini qaranglar, akalar. O'zim bilan teng turibdi. Mana. Bitta olib qo'ying, aka. Mana. Mana. Bo'y 1.78. Bolni qaranglar turishini. Bitta chiqqan, bitta chotni qarang, chot. Bitta chiqqan. Akalar, shotni qaranglar. Shot yo'q bo'lib ketgan, akalar. Ko'z tegmasin. Voy, joning sog' bo'lgur. Laykni bosinglar. Hoji aka, qancha ekan bu? Hoji aka, nechi pul ekan bu? Qancha aytyapsiz? Bu sotildi уже. Sotildi, nechi pulga? Qancha? 70 mingdan. 70 mingdan tortib olindi. Hali chiqqan yo'q taroziga. Bo'ldi. Nechi kilo chiqdi? 1 tonna 117. E, mashalloh. Aka, boqqaningizga rahmat. Uni qaranglar, akalar. Qancha vaqtingiz? Ko'z tegma. Qancha boqdingiz? 3 yil, 3 yil. 3 yil boqdingiz. 3 yil vaqt. Nechi pulga olingan boshida? Nechi pulga oldingiz? 15 millionga olingan. 15 millionga olingan ekan. Mana o'shton. Mana shu akam olingan. Akalar, laykni bosasizlar, akalar. Hammaga shunaqa buqalar boqishni nasib qilsin, olishni nasib qilsin, sotishni nasib qilsin, xudo xolasa, akalar. Turdi qaranglar, joning sog' bo'lgur. O'ta yerigidan. Qani endi yonida turingchi. Mana, ko'z tegmasin, akalar. Bo'ylari 1.70 ta yon berdi, akalar, mana. Ko'z tegmasin. Havas qilganga nasib qilsin. Aka, barakasini bersin. Ketdik, davom etamiz, akalar. Videomiz cho'zilib ketadi bo'lmasa. Mana. Bugun foni yeriklar chiqqan. Akalar, turdi qaranglar. Jon uzr ochdi. Joning sog', turdi qaranglar. Voy, mashalloh. Egam berdi uzga. Mana, ha, egam berdi uz. Mana. Ko'z tegmasin, akalar. Turdi qaranglar. Voy, joning sog' bo'lsin. Hoji aka, qancha ekan bu? 50 million kam bor. Bozor qancha so'radi? 41 million. Taroziya tuyoqqa. Tarozi so'ragan yo'q, faqat tuyoqqa. Mana 41 million baho qilishdi, berilmabdi, akalar. Bo'ylari buniki ham mana shu 1.50 плюс минус da. 1.50 dan baland-a? 1.50 dan baland, akalar, turdi qaranglar. Joning sog' bo'lgur. Barakasini bersin, shef. Mana yana bittasi, uy, mana taroziga chiqyapti. Avlikol deydimi, nima deydi? Shunaqa so'rtidan, akalar. Mana. Voy, joning sog' bo'lgur. Mana. Chiqyapti. Просто tortib olyapti. Sotilgan yo'q hali. So'rashdimi, aka? Mana. Nechi? 575 chiqibdi, akalar, mana. Voy, joning sog' bo'lgur. Bu qaranglar, akalar, 575 kilo chiqibdi. Laykni bosib turlar, akalar. Narxlarni tanishtiramiz. Ketdik, uy, mana. Voy, joning sog', talg'irdi qaranglar. Bu qaranglar, akalar. Ko'z tegmasin, akalar. Yomonlaridan chiqibdi-yu bugun, ko'z tegmasin. Bo'ylarini qaranglar, 1.50 yon berdi. Плюс минус da o'ynab kulaveradi. Shem nechi pul ekan? Ikkitasiga 67 million. Ikkitasiga 67 million. Bu bilan qaysi? Nariyadi. 67 bo'lsa, shunda 33,5 dan bo'ladimi? Mana. 33,5 milliondan savdosi bo'lyapti ekan, berilmayotgan buqamiz, akalar. Turuvdi qaranglar. Taroziga so'rashdimi, so'rashmadimi? Nechi pul? 66 mingdan taroziga so'rashdi, berilmabdi, akalar, mana. Joning sog' bo'lgur. Laykni bosib turlar. E, nechi chiqdi? Ulgurmay qoldim-da. Barakasini bersin. Ketdik, mana, akalar. Turdi qaranglar, Shvetsdan, akalar. Joning sog' bo'lgur, turdi qaranglar. Voy, mashalloh. Havas qilganda uyda mana shunaqalardan 10 ta 10 ta nasib qilsin. Aka, nechi pul ekan bu shvets? 50 million kam bor, akalar, mana. Joning sog', bo'ylari 1.50 60 ta yon berdi o'ynab kelaveradi, xudo xolasa, mana. Ko'z tegmasin. Bozor nechi pul qildi, aka? Bozor qancha qildi? 42 qildi, ha? Taroziga so'rashdimi? Barakasini bersin. Akalar, bozor 42 million qilib berilmayapti, mana. Ko'z tegmasin. Barakasini bersin. Uni oldi shekilli. Shep oldingmi, olmadingmi hali buni? Olmadik-a? Voy joning sog' turdi qaranglar akalar. Bizga yo'q mana. Bizga ham nasib qildi mana shu kadrlar. Ko'z tegmasin. Necha kilo chiqdi aka? 582. 582 kilo necha puldan? 67 mingdan 582 kilo baraka bo'pti akalar, lakni bosib turinglar. Mana. Yana qaytamiz bunga. Bo'ylari akalar 1.50 bemalol o'ynab kelib chiqaveradi, xudo xolasa mana. Turudi qaranglar. Videolarda havas qiladigan mollardan akalar mana. Ko'z tegmasin. Havas qilib laykni bosib qo'yinglar, inshaalloh sizlarni ham uylaringda oxirlaringda shunaqalardan tursin. Shep necha pul ekan? 45 million ozgina o'tib beradi. 45 million o'tib berasiz. Bozor qancha qildi? 40 millionga 66. 40 millionga 66 ming taroziga so'rayapti akalar. 40 million tuyoqqa. Mana. Ko'z tegmasin. Telefon nomer bormi? 99lik 369 0055. 0055 ga telefon qilasizlar, savdo qilasizlar, xudo xolasa akalar. Laykni bosib turasizlar. Inshaalloh hammaga nasib qilsin mana shunaqalar. Barakasini bersin. Ketdik. Hoji aka qancha chiqdi? 658. Necha puldan? Ya bu Qiziqishga 658 kilo chiqibdi. Voy ko'z tegmasin. Zo'r boqilibdimi? Barakasini bersin. Nechta ekan? Mana. Bitta tuqqan ekan. Ikkita ekanmi? Mana. Ko'z tegmasin. Mana, yana davom etamiz. To'xtab qolish yo'q. I ana, ha. Ketyapti shep, mana. Ko'z tegmasin akalar. Yurudi. Turishni qaranglar. 1 tonna 100. Voy joning sog' bo'lsin. Laykni bosib qo'yasizlar akalar. Ketdik. Mana. Mashina ham olib qo'yib uzoqdan ko'rib qoldim, juda katta yirigidan ekan akalar mana. Ko'z tegmasin. Joning sog' turdi qaranglar. Shem necha pul ekan? 40 kam bor. Bozor qancha qildi? 35. Taroziga 70 mingdan. 70 mingdan taroziga 35 million tuyoqqa so'rashdi akalar mana. Turdi qaranglar, bo'ylari 1.40 plyusda 50 diyon berda chiqaveradi mana akalar. Turdi qaranglar. Voy joning sog' bo'lsin. Laykni bosishlik-ku. Barakasini bersin aka. Akalar 2026-yilda 2-iyun sanasiga Sharxon Cho'ja bozorida bo'ldik. Buqa narxlari bilan tanishdik akalar. Qisqacha bo'lsa ham zo'r tanishdik. Xudo xolasa akalar, laykni bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha akalar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xayrdinmiz keyingi videolarda ko'rishguncha. Layk bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.